Momba va Niku bugun kel. Har kuni yangi qiziqarli sarguzashtlar. Momba Deno kuchukcha Niku bilan ular Halon ko'rfaziga qo'ndi. U yerda ohaktosh minoralari otilib chiqadi. Zumrad suvlari va osmoni juda yorqin. Har bir ko'rinishda ajoyib dunyo. Orollar va g'orlar sirlari bilan Momba va Niku qadimgi xazinalarni o'rganishadi. Ko'rfazda ular sachraydilar, sakrab o'ynaydilar. Halon ko'rfazini o'ziga xos tarzda kashf qilish. Momba va Niku ko'rfaz bo'ylab suzib ketmoqda. Ohaktosh cho'qqilari va suv juda tiniq bo'lsa, ular o'ynashadi. Oroldan orolga ular suzishadi va xursand bo'lishadi. Halon ko'rfazida o'yin kulgi yaqin. Suzuvchi qishloqlarda va yashirin g'orlarda Momba va Niku o'ynoqqa to'lqinlar qiladi. Zumrad suvlari orqali ular sho'ngishadi va sakraydilar. Har bir chiziq bilan sarguzashtlarni yarating. O'rmon bilan qoplangan orollardan tiniq g'orlargacha Momba va Niku mistik to'lqinlarni o'rganadilar. Har bir burilishda va har bir burilishda Halon bayning ajoyibotlari ular o'rganadilar. Momba va Niku ko'rfaz bo'ylab suzib ketmoqda. Ohaktosh cho'qqilari va suv juda tiniq bo'lsa, ular o'ynashadi. Oroldan orolga ular suzishadi va xursand bo'lishadi. Halon ko'rfazida o'yin kulgi yaqin. Zumrad dengiz bo'ylab qayiqda Momba va Niku vahshiy va erkin. Quyoshli osmon ostidagi ohaktosh o'rlari orqali ular ko'zlari chaqnab birga sayohat qilishadi. Momba va Niku shodlikka to'la yuraklar. Halon ko'rfazida ular juda beparvo. Ohaktosh tog'lari va suvlari juda moviy. Ular ko'rfazni yangi xotiralar bilan tark etishadi. Like, share, subscribe biz bilan birga bo'ling. Momba va Niku